Assalomu alaykum aziz do'stlar, barchalaringizga podpiskalarim o'z minnatdorchiligimni oldindan bildirib qolaman. Albatta video davomida 26-chi o'yinimiz yutuqlar ro'yxati bilan tanishib o'tasiz. Assalomu alaykum podpiskoni aziz. Da davomim video, ya'ni videolar to oxirigacha tomosha qilib ro'yxati bozi 26 prizo. Ro'yxati prizo bozi 26 membroya. Amin video to oxirigacha binton. Shu videoni oxirigacha ko'rsangiz, yutuqlar ro'yxati 26-chi o'yindagi chiqadi. Shuningdek 27-chi o'yinimizga start berdik. Prosa prizlari garanti zo'r bo'ladi. O'yinimizda kimdir bilmaydi. Obshiy bilet soni 599 dan iborat bo'ladi. Albatta o'yinimizda главный priz 100 ming rubl, yana 20 ming rubl emas, 50 ming rubl qo'ydik. 100 mingdan boshqa 50 mingdan bor, 10 mingdan bor, 7 mingdan, 6 mingdan, 5 mingdan, 3 mingdan, 2 mingdan pul konvertlari prosta bomba deganda shunday bo'ladi. Bomba albatta. Narxi 500 rubl. Obshiy biletimiz 599 da 62 ta prizning egasi bo'lish uchun albatta 500 rublni ekranga jo'natib turib, albatta kimdir pul yutgan bo'lsa ham shu nimasiga bilet olsa bo'ladi. 1000 rublga 2 ta bilet, 2000 rublga 4 ta bilet. Zinglatib turib o'yinda qatnashsangizlar, maksimal podarishga qilsangizlar, ertadan keyinga kechga finalimiz bo'ladi. Albatta shu bugun kechgacha hammangizning prizlaringiz boradi. Prosta WhatsApp'ga chekdi. Shunday qaysi raqamingizga chiqqan qo'y, shuni yozasiz. Tamam. Nima deb chiqishini kartaga yozasiz. Boshqa hech nima yozmaysiz. Telefon qilib jatsangiz yana kech boradi. Jigarlar oldindan aytib qo'yan, hammalaringizga kattadan katta rahmat qo'llab-quvvatlab turganlaringiz uchun. Bitta iltimos, kimdir meni ko'rib turgan bo'lsa iltimos qilaman, bitta-bitta like bosingizlar. Nimaga buncha like so'raysang desangizlar, like bossangizlar bizning ya'ni aktivimizni ko'tarishga yordam bergan bo'lasiz. Iltimos qilaman, sizlardan kutaman like'lar, dushi kattadan katta rahmat, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Hamma tona burtboringiz yo'q, sherib aloq inam. Bozi 28 va ya'ni 27mi? 27 va start dedim, sherib aloq. Просто падешкатон ва ман гап надорам. Ҳазор раҳмат барои дастгиротон, барои падешкатон ки ман минадорам. Бози просто призо, призои гарен зур мешавад. Обши билеташ 599 дона. Призаш, яъни 62 дона, главный призаш 100000 рубл, бо 50000, 10000 рубл, 8000, 7000, 6000, як қиёмат конверти пули аксияна дуровада бинтон. Нархи билеташ 500 рубл, 100000 рубл, 50000 рубл, як Ayman bilet harida, kaçtay kuça çarida. Mini final haruzas, suma bigi bakuza. Sabır bikun hamesha, kora hamaş satmesha. Patiska kun laykamon, tigaro işek zamon. Daskirima boşengar, peşi şumo hamaysar. Bozima hakikatay, pulum olaş nasibat. Salomat boşi bırat, omat hamesha yorat. Tigaro, tigaro, kori şumo digaro. Daskirikinin fakat, kanalizam on proro. Tigaro, tigaro, kori şumo digaro. Daskirikinin fakat, kanalizam on proro.